Men ham buni sirini hozirgina o'rgandim. 4 dona tuxumdan bunaqa shedevr tayyor bo'lishini tasavvur ham qila olmasdim. Endi qaynonajoningiz yurishim bor, shirinlik tayyorlab bering desalar, aynan shuni tayyorlang. Go'zal opa mahoratlariga lol qoldim. Siz ham albatta sinab ko'ring. Tuz, qabartma, sariyog' solib крошка qilamiz. Muzday suv solamiz. O'rtacha qattiqlikda xamir qoramiz. O'rta bo'yli margarin yoki saryoni kalka ichiga shunaqa yoyib olamiz. Biroz tingan xamirimizni 4 bo'lakka bo'lamiz va sariyog'larni joylaymiz. Konvert qilib yopamiz va uzunasiga ochib, rulet shaklida o'rab qo'yamiz. Har bir jarayon 5-10 daqiqadan tinishi kerak. Ruletni ochamiz, yana ko'rpacha taxlagandek taxlab qo'yamiz. Endi esa заварной uchun suv, saryoni solib eritamiz. Yaxshilab qaynab sariyog' erigandan so'ng unni solamiz. Bir xil massa holatiga kelganda yaxshilab pishitamiz. Bu jarayon gaz ustida bo'ladi. 4 dona tuxum solamiz va mikser qilamiz. Eng asosiy siri, заварной ga qabartma ham qo'shamiz. Ana endi boyagi xamirlarni to'rtburchak ko'rinishda yoyamiz va kesib olamiz. O'rtasiga заварной xamirlarni tushirib, xuddi shunaqa tugib olamiz. 180 gradusga 40-45 daqiqaga jo'natamiz. Albatta, pechimiz avvaldan qizigan holatda bo'lishi kerak. Bu joyni o'zim qayta-qayta tomosha qildim. Ixtiyoriy krem bilan to'ldirasiz. Va sizda o'sha shedevr tayyor.